Sultonning soylari, shohlarning soylari, sollari maqomi, sollari maqomi. Shohlar yana sollari maqomi. Ish qilib shu bo'lmasinda, kuyov bola. Otingiz nima? Jimmy. Familiyasichi? Vardi. Yo, siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz, shunaqa organizatormiz. Tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Men dars o'taman. Ah, Xudoga shukr, qaysi maktabda? Men qizimni qandoq bog'arkin deb o'ylab yuribman. Raqsmi aytasiz? Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi ham chiqqanmi? E, ko'rmadingizmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib emas ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti maytdan, ketdi.